Endi biza juft kunlari va tog' kunlari ichcha guruh bog'liqini aniqlashimiz kerak va shu yerda juft kuni va tog' kunlari ichcha o'quvchi o'qiydi. Shuni aniqlab chiqamiz. Buning uchun biza счет если mini va summa если mini formulani qo'llaymiz. Teng счет если mini ustidan ikkalaman, ustidan 2 marta bosib barsam, mana formulani to'liq chiqarib beradi. Formulani o'qiymiz. Diapazon условий 1, условие 1 и ketma-ketlik ketaveradi. Bu yerda yana biza 3-4 qoida qo'yishimiz mumkin. Qaysi kunlari, qaysi soatlari условия qo'yaveramiz. Oddiy счет yeslida bir dona qoida qo'yishimiz kerak edi. Bu yerda esa biza cheksiz qoida qo'yib bilamiz. Bizga hozir 2 qoida kerak. Birinchi bu bizada guruh bo'yicha ajratib berishi kerak va bizada juft kuni yoki tog' kuni ajratishi kerak. Buning uchun biza diapazon условия baza beta o'tamizdan kurslarni belgilab olamiz. Nuqta virgulni qo'yamiz. Nuqta virgul qo'ygandan keyin biza hisobot bo'limi o'tib turib, birinchi qoidamizni bosamiz ustidan, условиясini. Shu условия bo'lishi kerak. Nuqta virgulni qo'yaman. Nuqta virgul qo'ygandan keyin endi bizga ikkinchi diapazon qoidalar kerak. Baza o'tamanda bu bizada kunlar belgilab oldim. Shu boshqa beta o'tmasdan shu yerda nuqta virgulni bosishim kerak. Bosilgandan keyin endi hisobot o'taman. Hisobot o'tgan vaqtda bizada juft kunlarni aniqlab berishi kerak. Shuning uchun juft kuna bosaman. Endi bir qiziq yeri bor bu yerda. Biz hozir bu formulani ishlatib pastga tortib bersak, bizada noto'g'ri ma'lumotlar chiqadi. Sababi biz juft kunni sayladik, lekin pastga tortgan vaqtimizda yana bizada D4 katakchada pastga tushsak D5 bo'lib turadi. Har safar bizada yuqoridagi katakcha qabul qiladi. Shuni qatirib qo'yish uchun yoki biz shuni absolyut qiymatga aylantirish uchun formulamni ochamanda birinchi formulamda D4 katakchani absolyut qiymatga aylantiraman. F4 tugmachani bossangiz shuni qilib beradi. Enterni bosdim va pastga tortib beraman endi hamma formulani. Endi menga to'g'ri ma'lumot chiqarib beradi. Tog' kunlarni ham точно shu ishni qilaman. Teng счет если mini diapazon условий baza o'tib turib birinchi kurslarni saylab oldim. Nuqta virgulni qo'ydim. Hisobotga o'tdim. Tak, birinchi kriteriyani bosdim. Nuqta virgul. Ikkinchi kriteriya kunlar, nuqta virgul. Hisobotga o'tdim. Kriteriy, ikkinchi kriteriy. Buni ham qatirib qo'yaman. F4 tugmachani bosdim. Kaosni beklayman. Enter tugmachani bosaman. Chiqarib berdi. Android dasturlarida o'zi bir guruh qiladi, u ham juft kun ekan. Tog' kuni boshqa guruh yo'q. Pastga tushiramiz. 2 marta bosib bersangiz, o'zi formulani hammasini tushirib beradi. Yana bizada to'liq hisoblab berdi. O'quvchilarni sonini hisoblash uchun juft kuni tog' kuni biza summa если mini formulani ishlatamiz. Summa если mini bu ko'p qoida, много условий degan masalasini ma'nosini tushuntiradi. Endi bu yerda qaranglar, sal boshqacharoq. Diapazon summirovания. Birinchi bizada qaysi sonlarni ko'rish kerak, shuni kirgizamiz ekan. Keyin qoidalarni kirgizamiz. Birinchi biza nonni ko'rishimiz kerak, bu talaba sonini. Shuning uchun baza beta o'tamandan talabalarni belgilayman. Nuqta virgul. Endi hisobotga o'tsam ham bo'ladi, o'tmasam ham bo'ladi. Sababi biza bu yerni endi shu счет если mini degan formula o'xshaydi. Aldi qoidani qo'yishim kerak. Birinchi qoida bizada bu kurslar bo'yicha edi. Nuqta virgulni bosdim. Hisobotga o'tdim. Birinchi qoidani qo'ydimda nuqta virgulni bosdim. Endi ikkinchi qoida kerak. Baza o'taman. Kunlarni saylab olaman. Nuqta virgul hisobotga o'tamandan bizara endi kriteriyni bosaman. Buni ham endi qatirib qo'yishim kerak. Absolyut qiymatga aylantiraman. Kaosni beklayman, enter tugmachani bosaman. 8 talaba. Haqiqatan juft kuni bizada bir kurs bor biza va unda 8 talaba o'qiydi. To'g'ri hisoblab berdi. Pastga tushirdim. Tog' kundan shu ishni qilaman. Teng sum если mini diapazon summirovания baza o'tdim, talabalarni belgiladim, nuqta virgul qo'ydim. Ikkinchi kriteriyda biza birinchi kriteriyamiz diapazonimiz kurslar, nuqta virgulni qo'ydim, hisobotga o'tdim va birinchi kriteriya nuqta virgul, yana bazaga o'tdim. Ikkinchi diapazon kriteriya. Kunlarni bosdim, nuqta virgul, hisobotga o'tdim, tog' kunlarni bosdim. Absolyut qiymatga aylantirdim,
Qavusni berakladim, enter tugmachani bosdim. Haqiqatdan 0 talaba o'qiydi bizada. Pastga tushirdik. Yana biza shu ishlarni qilib oldik sizlar bilan. Sizlar endi mustaqil ish o'qituvchilarni shu tarzda o'tib chiqishlaringiz kerak. Hammasi takrorlanadi va o'zingiz mustaqil qilib ko'rasizlar. Keyinchalik qilganingizdan keyin biza jinsini aniqlashni o'rganib olamiz.